Resulsüz. Avalon bora, assalamu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan barcha aziz mehmonlar. Mana shu kecha shu chiroyli xonadonda to'y tantana bo'lyapti. Hamda sherda Mohiddin ukamizning takliflari bilan shu to'yda qatnashyapmiz. To'ylar muborak bo'lsin Mohiddinjon. Baxtli bo'lsin 2 yosh qo'shaqarsin. Mana shu bugun shu qizil qizning shu damodimizning to'ylariga ishtirok etyapmiz. Yana yilda beshik to'ylariga ham ishtirok etaylik. To'ylar muborak bo'lsin. Sizlar uchun hamma qo'shiqlarimizni taqdim etamiz. Marhamat. Yuragi toshni suyib, ishonardi.